Assalomu alaykum hammaga. Biz 2025-yil 30-noyabrda fizika fanidan tushgan milliy sertifikat savollarini ishlashni boshladik. Demak, birinchi masala bizga tezlik berilyapti. 1.8 kilometr taqsim minutni o'tib qo'yiladi deyapti. Ya'ni birligini metr taqsim sekundda ifodaladi deyapti. Buni demak o'tyapti, nima qilamiz? 1.8 kilometrni metrga o'tamiz. Bu 1800 metr va 1 minut sekundda ifodalasak 60 sekund bo'ladi. Demak, bizda metr taqsim sekundga o'tib bo'ldi. Bularni qisqartirishlarni amalga oshirsak 30 metr taqsim sekund bo'ladi. Demak, S javobiga. Ikkinchi masalaga to'xtaladigan bo'lsak, ikkinchi masalamizda aytib ketyapti. Demak, massasi 3.6 kilogramm bo'lgan yog'och bo'lagi yonganda qancha issiqlik chiqadi? Yog'och uchun solishtirma yonish issiqligi 10 darajasi 7 joule taqsim kilogramm. Bu degani 1 kilogramm yog'och bo'lagi yonganda 10 darajasi 7 joule issiqlik, ya'ni joule issiqlik chiqadi deb aytib ketadi. Demak, biz quvni topishimiz uchun kichkina quv ko'paygan m degan formuladan foydalanib qo'ysak, buni 3.6 10 darajasi 7 joule issiqlik chiqadi. Bizda kilovat soatda hisobladigan. Demak, bizda 1 kilovat soat energiyamiz 3.6 10 darajasi 6 joule bo'ladi. Demak, bu quvni hisoblab qo'yadigan bo'lsak, 3.6 10 darajasi 7 ni 3.6 10 darajasi 6 ga bo'lamiz. Demak, bu 10 kilovat soat energiya bo'lar ekan. Yaxshi. Uchinchi masalaga to'xtaladigan bo'lsak, uchinchi masala 1 mol kislorod deyapti. Ya'ni modda miqdori bor ekan. 1 mol kislorod O2 deb ketyapti. Demak, O2 ning molyar massasini o'zi aytib ketyapti o'zi. 32 uligini bilardik. Gram taqsim molda. Demak, o'sha massasini top debdi bizga. Demak, massani topamiz. Va formulada nu barobar m taqsim molyar massa. M ni topishimiz uchun mu ko'paygan nu degan formuladan foydalansak 1 ko'paygan 32. Bu molda birliklar qisqarib ketadi va bu 32 grammlik kelib chiqadi. S javob ekan. To'rtinchi masalada sig'imi S bo'lgan zaryadlangan kondensator plastinkalari qarshiligi R bo'lgan o'tkazgich orqali tutashtirilganda kondensator zaryadining 0.1% qismi o'tkazgich orqali o'tish uchun qancha vaqt kerak bo'ladi debdi. Demak, biz kondensator chizadigan bo'lsak, mana bunday kondensator va R qarshilik bor, sig'imi S ga teng. Zaryadini 0.1% qismini yo'qotdi deb ketyapti. Demak, masalamizni ishlash uchun I barobar ya'ni tok kuchini formulasidan ketamiz. Bu Q taqsim T hamda U taqsim R degan formuladan foydalanishimiz kerak bo'ladi biz. Va bu yerda T ni topishimiz kerak. Biz T ni topadigan bo'lsak-da, Q ko'paygan R taqsim U degan ifoda kelib chiqadi. Endi U ni o'rniga nima qo'yishimiz kerak desa, U ni o'rniga biz qo'yishimiz mumkin bo'lgan narsa 10 o'rniga Q bo'lingan S qo'yishimiz kerak. Demak, T ni o'rniga formulamiz bizda Q ko'paytirilgan R taqsim U o'rniga Q taqsim S qo'ysak, bular qisqarib S tepaga chiqsa, S ko'paytirilgan R. Ya'ni bu yerda umumiy zaryad miqdori 0.1% qismini yo'qotdi degan, 0.1% ni yo'qotdi deganicha bu 0.1 SR bo'lish kerak. Shuning uchun bu formula nimasi yozilishi SR taqsim 1000 deb yoziladi. Demak, A javobda. Beshinchi masala. Vakuumda joylashgan nuqtaviy zaryadning o'zidan R masofada hosil qilgan maydon kuchlanganligi. Ya'ni maydon kuchlanganligi bor ekan. 8.82 volt taqsim metr bo'lsa, kerosin ichida shu masofadagi maydon kuchlanganligi qancha bo'ladi? Kerosin uchun dielektrik sindiruvchanlik. Demak, mana bu biror Q zaryadlangan sharcha va o'zidan biror X masofada shuncha Y maydonni hosil qilar ekan. Bu ham bo'lsa vakuum uchun
Endi muhit uchun nima bo'ladi desa, muhit uchun endi kerosinga tushirilgan bu deb tasavvur qilsak, ichida kerosin bor. Kerosin va kerosin uchun elektr sintuvchali 2,1 ga teng. Ya'ni o'sha zaryad, ya'ni o'sha x masofada hosil maydon ushlanganligi katta Y taqsim epsilon bo'ladi. O'shani topib qo'ysak, bu Y kerosinda nima bo'ladi? Katta Y ni epsilonga bo'lib beramiz. Ya'ni 8,81 ni mencha 2/1 ga bo'lamiz. Bo'lganimizda necha chiqadi? 4,2 bo'lib qo'ysak, o 82 degan. 82 degan. Boshqa yozaylik shuni. Ya'ni 8,82 bo'lingan 2,1 bo'lsa, demak bu bo'lib olganimizda 4,2 chiqadi. Volt taqsim metrda. Demak, bunimizning javobi C javob. Bu videolarni milliserketga tayinlanayotgan tanishinglarga jo'natib qo'yasizlar. Keyingi yechimlarni tez orada shu kanalga joylab boramiz.